Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizda yana yangi mahsulotlarimiz kelgan. Lyustralarimizni, oynalarimizni yangicha ko'rinishlar kelgan. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, oynalarimizni avvalgi ko'rinishdagilardan ham yana keldi. Bu o'lchamlari 20 santimetrga 20 santimetr. Qirralari mana rombik qilib olingan. Xo'sh, yana xuddi shu ko'rinishda, faqat ko'rib turganingizdek, yuziga naqsh tushirilgan. Naqsh tushirilgan, bu gravirovka qilib tushirilgan, o'chib ketmaydi, xira bo'lib qolmaydi. Xohlagan ishda, tunuka fonda, boshqa dekorativ ishlarda ishlatsa bo'ladi, uyda bezatish uchun. Xo'sh. Keyin lyustralarimizda mana bunaqa qillari keldi. Avvalgilarda bu yerlari nikel rangda edi, bu esa tilla rangda qilib olib kelindi. Bu bitta mijozimizni zakazlariga binoan tunuka fon qilib berayotgan edik, shunga moslashtirib tilla rang qilib qotirib berganmiz. Buni qotirib bergan videolarni tunuka fon servis kanalimizga kirib ko'rishingiz mumkin. O'shanda videolarni tushirib tashlaganmiz, qilingan joylarni. Xo'p. Bu tagi nerjaveka, taxlangan nerjavekadan metal kasvet nikel. Bu yog'i tilla rang plastmassadan ishlangan, usti yon tomonlari. Bu lyustramiz ham uch xil ko'rinishda yonadi. Oq, sariq va birgalikda oq sariq yonadi. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli sifat bilan ishlangan. Izohlarda fikrlaringizni qoldiring. Videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlashni unutmang. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.